Biz bir kam 70-yillar dachaga yo'lga chiqdik. 69-yilmiz-u. Bir kam 70 yo'g'ir, ketdik. Otaxonlar, mana dacha. Faqat qiz piz olib kelmaysizlar. Nimamizga qiz olib kelamiz? Nimamizga qiz olib kelamiz? Qudandali odam bo'lsak. Nimadir deng, quda? Indamay xo'p deb qo'yavering, quda. Onangni ham girg'oma issiq ekan, ey. Ha, o'zi savri issiq bo'ladi-da. Indirjik, indirjik, indir. Indir. Suvsin. Mazza-yu. To'g'risini ayt, qaysi biring chiqardi? Emas. Hey, bunaqa ob-havo qishloqda ham bor-u. Massaj-passaj chaqiring dachaga. Kakras qo'yi ag'la surtib, relax. Allo, massajmi? Hozir massaj chiqisi keladi, atir-patir sepib olishga. Adikolon zo'rini sepganmiz. Sizlarni massaj chaqirgan? Jicha g'alati emasmi? Otaxon, birinchi sizdan boshlaymiz. Otaxon, men tuxum bilan massaj qilaman. Tuxum deydimi? Aniq massaj chaqirdikmi? Otaxon, tayyor bo'lsangiz boshladik-a?